James Clear Atomic Habits Atom Odatlar 15. Kısım Ortga Surish Odatidan Qutulish Uchun 2 Daqiqalik Mashq Twila Tarp Zamonaviy Asrimizning Eng Buyuk Raqqosasi va Xerografi Sifatida Tanilgan 1992-Yil U Mark Arthur Yoshlari Deb Nomlangan Ko'pchilikka Iqtidorlilar Grant nomi bilan tanish bo'lgan stipendiya nomzodiga aylanadi va karyerasining katta qismini dunyo bo'ylab sayohat qilgancha betakror san'at asarlarini taqdim qilib o'tkazadi. U ham muvaffaqiyatining asosiy sababini oddiygina kundalik tartibda deb hisoblaydi. Men har kunimni alohida an'ana bilan boshlayman deb yozadi u. Har kuni soat 5:30 da uyg'onib mashq qilish uchun mo'ljallangan kiyimlarim Bosh kiyimim, jinfirimni kiyaman. Manhattandagi uyimdan chiqib, mashina to'xtataman. Haydovchidan 1 avenyu 91 ko'chada joylashgan Pamping Iron mashg'ulotlar zaliga olib borishini so'rayman. Bu yerda taxminan 2 soatcha mashq qilaman. Bundagi mening kundalik an'anam har kuni ertalabdan mashg'ulotlar zaliga borib, tana uchun cho'zilish va tortilish mashqlarini bajarish emas, balki ertalab mashina to'xtatishimdir. Mashinani to'xtatib, haydovchiga qayerga olib borishini aytishim bilanoq bu ishni bajargan bo'laman. Albatta. Juda ko'pchilik uchun bu oddiygina harakat bo'lishi mumkin, ammo uning har tongda takrorlanishi natijasida u shunchaki bajarish oson bo'lgan odatga aylanadi. Bu menga har kuni bir vaqtda bir ishni bajarish, undan chalg'imaslik va hech narsani tushirib qoldirmaslik uchun imkoniyat yaratib beradi. Albatta bu men uchun qo'shimcha yana bitta vazifa bo'lsa-da, o'ylash uchun ko'p narsani esda saqlab turmaslikka katta yordam beradi. Har kuni ertalab mashina to'xtatish arzimas odat bo'lishi mumkin, ammo u xulq-atvorni o'zgartirish 3-chi qoidasi uchun butunlay mos keladi. Tadqiqotchilar fikricha, bizning kundalik ishlarimizdan 40-50% odatlarimiz orqali boshqariladi. Bu bizga katta miqdordek bo'lib tuyulsa-da, aslida odatlarimiz tufayli qiladigan ishlarimiz Bundan da ko'p bo'lishi aniq. Odatlar bizga ongli ravishda tanlov qilishimiz uchun avtomatik tanlovlar to'plamini taqdim etadi. To'g'ri, har qanday odat bir necha soniya davom etsa-da, u o'zidan keyin bajariluvchi bir necha daqiqa, hattoki soatlarga o'z ta'sirini o'tkazishi mumkin. Odatlar katta yo'lga chiqib olishimizda yordam beruvchi yo'lakka o'xshaydi. U bizni yo'lning nishob tomoniga boshlaydi va biz buni tushunib yetgunimizga qadar keyingi ishga yaqinlashgan bo'lamiz. Albatta ko'pchiligimizga mavjud narsani davom ettirish yangisini boshlagandek osondek tuyuladi. Masalan, yaxshiroq sifatli kinofilm topgandan ko'ra yomonroq filmni 2 soat davomida ko'rib o'tirishni afzal bilamiz. Qornimiz allaqachon to'ygan bo'lsa-da, soat sayin biror nima yeb turishimiz kerak. Bir soniyagagina telefonimizni tekshirib olmoqchi bo'lamiz u ekranga tikilib 20 daqiqadan ortiqroq o'tirganimizni bilmay qolamiz. Shu tarzda biz o'ylab ham o'tirmasdan amal qilayotgan odatlar tanlov qilishni o'ylayotganimizda tanlovimizga katta ta'sir ko'rsatadi. Har kuni deyarli bir xil vaqtda, kechki soat 5:15 amalga oshirilgan ish mening butun tun bo'yi qiladigan ishlarimga ta'sir ko'rsatadi. Har kuni shu vaqtda turmush o'rtog'im ishdan qaytadi. Ikkimiz ham mashq kiyimini kiyib, mashg'ulotlar zaliga ketamiz yoki devanga yon boshlagancha hind taomlaridan birini buyurtma qilib ishxona kinofilmini ko'ramiz. Xuddi Twila Tarm mashina to'xtatganidek men uchun anana kiyimlarimni almashtirishdan boshlanadi. Agar men kiyimlarimni o'zgartirsam, bilamanki, demak mashq qilishni boshlaymiz. Bundan keyin yuz beradigan barcha ishlar, mashg'ulotlar zaliga borish, qanday mashqlarni bajarish, zarur bo'lgan qurilmalardan foydalanish, birinchi qadamni bosish bo'lganimdan so'ng osonlik bilan davom etib boradi. Har kungi vaqtimiz ichida bir necha daqiqa kunimiz qanday o'tishini belgilab beradi desak xato qilmaymiz. Men bu kichik tanlovlarni hal qiluvchi daqiqalar deb atayman. Bu daqiqa biror joyda ovqatlanish yoki uyda taom pishirishdan oldin ishgacha mashina yoki velosipedda borishni tanlayotganda uy vazifalarini bajarish yoki video o'yinlar qurilmasidan birini qo'lingizga olayotganingizda sodir bo'ladi.
Hal qiluvchi daqiqalar kelajagingizni belgilab beruvchi muqobillar to'plamini taqdim etadi. Masalan, restoranga kirish. Bu hal qiluvchi daqiqa, chunki u sizni tushlikka nima yeyishingizni aniqlashtiradi. Tashqaridan olib qaraganda siz butun ovqatlanish jarayonini nazorat qilib turasiz. Ammo menyudan boshqa taom buyurishning tabiiyki imkoni yo'q. Agar siz steak tayyorlovchi restoranga kirib qolsangiz, tabingizga ko'ra suyakli yoki suyaksiz go'sht buyurtma qilishingiz mumkin. Lekin sushi buyurtma qilish hech qanday mantiqqa to'g'ri kelmaydi. Sizning tanlovingiz imkoningiz yetgan muqobillar o'rtasida bo'lib o'tadi. Keyingi jarayon esa o'z-o'zidan birinchi tanlovingizga bog'liq ravishda bir-biriga ulanib ketadi. Biz odatlarimiz bizni qayerga boshlasa, shu joylar bilan chegaralanib qolamiz. Mana nima uchun hal qiluvchi daqiqalardan mohirona foydalanish kuningiz uchun katta ahamiyatga ega. Har bir kunimiz turli onlardan iborat, ammo bu kunning qanday o'tishi bir nechtagina odatiy tanlovlarga bog'liq bo'lib hisoblanadi. Bu kichik tanlovlar yig'ilib borib, ularning har biri kunimizning qanchadir qismini qanday o'tkazishimizni belgilab beradi. Hal etuvchi daqiqalar. Yaxshi yoki yomon kun o'rtasidagi tafovut ayni shu hal etuvchi daqiqalarda samarasizlik yoki sog'lom tanlov olib borilganda yuz beradi. Har ikkisi ham biz uchun zaruriy bo'lib hisoblansa-da, ulardan birining noto'g'ri tanlanishi vaqt o'tishi bilan ularning yig'ilib borishiga olib keladi. Natijada esa turli xil xulosalar kelib chiqadi. Odat bu bosh bekat bo'lib, uni oxirgi deb hisoblashimiz butunlay noto'g'ridir. Odat mashina to'xtatishdan boshlanadi. Mashg'ulotlar zalidan emas. 2 daqiqa qoidasi. Odatlarni o'rganishni boshlayotganimizda doimo eng kamidan boshlash kerak ekanini bilib tursangiz ham, birdaniga ko'p mashq qilish unchalik qiyin ish bo'lib ko'rinmaydi. Siz o'zgarishni boshlaganingizda hayajondan to'lqinlanib ketasiz va barcha narsani juda ko'p qila oladigandek tuyuladi. Bu jarayonni yo'lga solish usullari ichida eng samaralisi 2 daqiqa qoidasidir. Undan biz yangi odatni boshlaganimizda 2 daqiqagina bajarishimiz kerakligini bilib olishimiz mumkin. Har qanday odatni 2 daqiqalik jarayonga aylantirishimiz mumkin ekanligini o'rganamizmi? Har kuni uxlashdan oldin kitob o'qish. Odatini har kuni bir varaqdan kitob o'qi degan mazmundagi odatga aylantirishimiz mumkin. Yoga bilan 30 daqiqa shug'ullanish. Odatini yoga gilamchasini olib chiqish shaklida o'zgartirishimiz mumkin. Sinfda dars qilish deb nomlanadigan odatimizni daftarni ochish deb atashimiz mumkin. Kiyimlarni taxlashni bir juft paypoqni taxlash deb ongimizni aldashimiz mumkin. 3 milya yugurish odatimizni esa yugurish kiyimlarini kiyishdan boshlaganimiz ma'qul. Maqsadimiz boshlanishiga har qanday odatni osonlashtirib olishdan iborat. Istagan odam 1 daqiqa davomida meditatsiya bilan shug'ullanishi, bir varaq kitob o'qishi yoki bittagina kiyimni joyiga taxlab qo'ya olishi mumkin. Va albatta hozirgina aytib o'tganimizdek, bu eng kuchli uslublardan biri bo'lib, bir marta to'g'ri ishlarni qilishni boshlab olsangiz, uni davom ettirish ham oson bo'ladi. Yangi odatni shakllantirish maqsad kabi sxemada ishlamasligi lozim. Harakatlarimiz ketma-ketligi unga o'xshasa-da, ammo birinchi 2 daqiqa oson bo'lishi shart. Biz istagan narsalar kirish eshigidan boshlanib, bizni tabiiy holda samaraliroq bo'lgan yo'lga boshlashi zarur. Vaqti kelib, siz bu kirish eshigi bo'lib hisoblangan odatlar turli maqsadlarni o'zida birlashtirgancha orzuyimizga eng oson darajadan to eng qiyin darajasigacha ko'tarilib olib borganini anglaysiz. Masalan, marafon yugurish eng qiyin vazifalardan biridir. 5 kilometr yugurish qiyin. 10 ming qadam yurish esa o'rtacha. 10 daqiqa yurish esa oson. Yugurish kiyimlarini kiyishdan esa osoni yo'q. Sizning maqsadingiz marafon yugurishga tayyorlanish bo'lishi mumkin, ammo birinchi ishingiz kiyimlaringizni kiyishdan boshlanishi lozim. Mana shunda siz 2 daqiqa qoidasiga rioya qilgan bo'lasiz. Jadval. Juda oson.
Sport poyabzalini kiyish. On soni 10 daqiqa piyoda yurish. O'rtachasi 10 ming qadam yurish. Qiyin 50 ming qadam yurish. Juda qiyin marafon yugurish. Juda oson bitta gap yozish. Oson bitta bo'lim yozish. O'rtacha 1000 ta so'z yozish. Qiyin 5000 so'zli maqola yozish. Juda qiyin kitob yozish. Juda oson daftarni ochish. Oson 10 daqiqa dars qilish. O'rtacha 3 soat dars qilish. Qiyin bakalavr darajasini olish. Juda qiyin doktor PhD darajasini olish. Odamlar doimo bir varoq qina kitob o'qish, bir daqiqa davomida meditatsiya bilan shug'ullanish yoki bittagina qo'ng'iroq qilib olishni g'alati deb hisoblashlari mumkin. Ammo bu yerda e'tiborni bitta narsa bajarishga qaratmaslik lozim. Bunday mashqni bajarishdan maqsad o'zimizni odat bilan tanishtirishdan iboratdir. Chunki aslida odatni mukammallashtirishdan avval uni shakllantirib olish lozim. Agar siz o'zingizni yangi odat bilan tanishtirishning asosiy ilmini egallay olmasangiz, yaxshiroq natijalarga umid qilmasangiz ham bo'laveradi. Boshlanishidan yangi odatni mukammal darajaga yetkazishga harakat qilgandan ko'ra, eng osonidan boshlab uzluksiz ravishda oson vazifalarni bajarib, o'zingizni o'rgatib borishingiz to'g'ri deb hisoblanadi. Biz mukammallashtirishdan oldin barchasini bir tizimga solib olishimiz darkor. Siz yangi odat bilan o'zingizni tanishtirish san'atini egallaganingizdan so'ng 1-2 daqiqa kattaroq tartibning boshlanishi, kirish eshigi vazifasini o'tab beradi. Yuqorida keltirilgan usul odatlarga o'rganishimizni juda osonlashtirib yubormasa-da, qiyin odatlarni shakllantirishda eng yaxshi usullardan bo'lib hisoblanadi. Jarayonning boshlanishini an'anaga aylantirishga qanchalik qattiq harakat qilsangiz, buyuk ishlarni bajarishda talab qilinuvchi diqqatli bo'lish qobiliyatini shunchalik mahorat bilan egallay olasiz. Har bir mashg'ulot oldidan har kuni bir xil qizib olish mashqlarini bajarish orqali yuqori darajadagi tayyorgarlikka ham osonlik bilan erisha boshlaysiz. Bir tarzda kashfiyotchilik an'anasini qayta-qayta takrorlab, yaratuvchanlikdek qiyin ishga osonroq ko'nikasiz. Uzluksiz ravishda kuchingizni kun bo'yi sarflash qobiliyatini rivojlantirsangiz, kechqurun osongina aniq bir vaqtda uxlab qolishga o'rganasiz. Siz boshida butun bir jarayonni avtomatik ravishda bajara olmasangiz ham birinchi harakatlarni o'ylamasdan qilishga odatlanib borasiz. Boshini osonlashtiring va qolgani o'z-o'zidan ketma-ket sodir bo'ladi. 2 daqiqa qoidasi ko'pchilik uchun o'zini aldashga o'xshab tuyulishi mumkin. Chunki siz ong ostida ham haqiqiy maqsadingiz 2 daqiqadan ortiq ekanini his qilib turasiz. Ammo mana shu 2 daqiqaga rioya qilish sizga biroz telbalikka o'xshab ko'rinishi mumkin. Hech qaysi birimiz bir varoqqina kitob o'qish, bittagina mashqni bajarish yoki shunchaki daftarni ochish uchun dildan harakat qilmasligini yaxshi bilamiz. Buning aqliy ayyorlik ekanini bila turib ham nima uchun unga osongina aldanamiz? Agar 2 daqiqali qoida majburiy deb hisoblasangiz, uni shu vaqt davomida bajaring va to'xtating. Yugurishga chiqing, ammo 2 daqiqadan so'ng to'xtang. Meditatsiya qilishni boshlang, 2 daqiqadan keyin boshqa ishingizni qiling. Arab tilini o'rganayotganda ham 2 daqiqadan keyin kitobni yopib qo'ying. Buni boshlash uchun samarali usul deb emas, balki butun bir jarayonning o'zi deb qabul qiling. Sizning bu odatingiz 100 va 20 soniya davom etsin. Mening maqolamni o'qigan bir kitobxon mazkur usulni 100 funt vazn yo'qotish uchun qo'llagan edi. Boshida u har kuni mashg'ulotlar zaliga borgan, ammo
o'ziga o'zi u yerda 5 daqiqadan ortiq qolmaslikka so'z bergan. U mashg'ulotlar zaliga borganda ham 5 daqiqa mashq qilib, vaqt tugar tugamas u yerdan chiqib ketishga harakat qilgan. Bir necha haftadan keyin u atrofga qarab o'ylagan. Men bu yerga amallab kelib olyapman. Biroq uzoqroq qolsam ham hech narsa qilmaydi. Bir necha yildan keyin u kerakli vaznini yo'qotishga erisha olgan. Kundalik tutish ham shunga bir misol bo'la oladi. Deyarli har birimiz miyamizdagi xayollarimizni qog'ozga tushira olamiz. Ammo bir necha kundan keyin juda ko'pchilik bu ishni zerikarli kundalik odat deb hisoblab, yig'ishtirib qo'ya qoladi. Bu ishni davom ettirishning siri shundaki, uni ish deb o'ylashni boshlamasligimizdan tugatishimiz lozim. Buyuk Britaniyalik Greg McKeown liderlik bo'yicha maslahatchi kundalik yuritishni ataylab o'zi istaganidan kamroq yozgandan so'ng to'xtatib qo'ygan. Ernest Hemingway esa har qanday yozish turiga nisbatan xuddi shunday uslubni qo'llagan. Uning so'zlariga ko'ra, eng yaxshi usul bu ishlar ravon ketayotgan vaqtda to'xtay bilishdir. Bu kabi usullar boshqa sabablarga ko'ra ham ish berishi mumkin. Ular biz istagan betakrorlikni ta'minlab beradi. Agar siz mashg'ulotlar zaliga haftada 5 daqiqa 2 martadan tashrif buyursangiz ham yangi odatingiz uchun faqat foyda qilayotgan bo'lasiz. Bunda siz chiroyli qomatga erishishni maqsad qilib olmang. Faqatgina mashq qilishni o'tkazib yubormaydigan odamlar qatoridan joy olsangiz bas. Siz o'zingiz aylanishni istaydigan odam bo'lish uchun kichik qadam qo'ysangiz bo'ldi. Biz barchamiz bu tarzda o'zgarishni kamdan-kam hollarda o'ylab ko'ramiz. Chunki insoniyatning ko'zlari faqatgina nihoyadagi maqsadgagina qaratilgan. Ammo bittagina bo'lsa ham mashq qilish umuman mashq qilmaslikdan yaxshiroq. Bir daqiqalik musiqa asbobi chalishni o'rganish umuman bilmaslikdan, bir daqiqa kitob o'qish esa kitob betini ko'rmaslikdan afzalroqdir. Kichik qadam bosish hech nima qilmasdan o'tirishdan ancha yaxshiroqdir. Vaqti kelib, sizda biror odat shakllansa, uning to'g'ri ishlashini yo'lga qo'ya olsangiz, keyinchalik 2 daqiqa qoidasini odatlar shakllanishiga oid bo'lgan boshqa usullar bilan aralash holda katta maqsadlarga yetishish uchun qo'llashingiz mumkin. Ishni xulq-atvorning eng kichik qismlaridan biri bo'lgan 2 daqiqalik qoidani o'zlashtirishdan boshlang. Keyinchalik esa o'rta darajaga ko'tariling va jarayonni qayta boshidan boshlang. Diqqatingizni yana 2 daqiqaga qarating va keyingi darajaga ko'tarilish uchun uni mustahkamlab oling. Va nihoyat siz boshidan o'zingizda shakllantirishni istagan odatni yo'lga qo'yishga erisha olasiz. Shu bilan bir qatorda diqqatingiz zaruriy nuqtada tugaydi. Xulq-atvorning boshlang'ich 2 daqiqasida. Odatlar shakllanishidan namunalar. Erta uyg'onishga o'rganing. Birinchi bosqich. Har kuni kechqurun soat 10 gacha uyda bo'lishga harakat qiling. Ikkinchi bosqich. Kechqurun soat 10 gacha barcha elektron qurilmalar, televizor, telefon, boshqalarni o'chiring. Uchinchi bosqich. Har kuni soat 10 gacha yotoqda bo'lishingiz zarur. Shunchaki kitob o'qib yotishingiz yoki turmush o'rtog'ingiz bilan gaplashib yotishingiz mumkin. 4-chi bosqich. Soat 10 gacha barcha chiroqlarni o'chiring. 5-chi bosqich. Har kuni soat 6 da uyg'oning. Vegetarianlikka o'rganish. 1-chi bosqich. Har bir taom bilan sabzavot yeyishga odatlaning. 2-chi bosqich. 4 oyoqli hayvonlar go'shtini yeyishni to'xtating. Sigir, cho'chqa, qo'y. 3-chi bosqich. 2 oyoqli hayvonlar go'shtini yeyishni to'xtating. Tovuq, kurka, boshqalar. 4-chi bosqich.
Oyoqsiz hayvonlar go'shtini yemang. Baliq, malyuska, chig'anoqlar. 5-bosqich. Har qanday jonzotdan tayyorlangan mahsulotlarni yeyishdan tiyiling. Tuxum, sut, pishloq. Mashq qilishni boshladik. 1-bosqich. Kiyimlaringizni almashtiring. 2-bosqich. Ko'chaga chiqib piyoda yuring. 3-bosqich. Mashg'ulotlar zaliga boring. 5 daqiqa mashq qiling. 4-bosqich. Har hafta kamida 1 marta 15 daqiqadan mashq qiling. 5-bosqich. Haftasiga 3 marta mashq qiling. Deyarli har qanday hayotdan maqsadni 2 daqiqali xulq-atvor qoidasiga aylantirish mumkin. Men sog'lom va uzoq umr kechirishni istayman. Men chiroyli ko'rinishni istayman. Men kiyimlarimni mashq kiyimlariga almashtirishim kerak. Men baxtli bo'lishni istayman. Men yaxshi turmush o'rtoq bo'lishim kerak. Men har kuni turmush o'rtog'im hayoti osonroq bo'lishi uchun nimadir qilishim kerak. Men kelasi hafta uchun taomlar ro'yxatini tuzib qo'yishim kerak. Siz odatni o'zingizda shakllantirishingiz uchun istagan vaqt 2 daqiqalik qoidani qo'llashingiz mumkin. Bu odatlarni osonlashtirishning eng oddiy usullaridan biridir. Bo'limdan xulosalar. Odatlarni bir necha soniyada tugatish mumkin bo'lsa-da, ular bizning xulq-atvorimizga bir necha daqiqadan bir necha soatgacha ta'sir ko'rsatishi mumkin. Ko'pgina odatlar hal qiluvchi onlarda uyg'onadi. Tanlov yo'ldagi ikkiga ayrilgan so'qmoqni eslatadi. Sizni tanlovingizga ko'ra samarali yoki samarasiz kun o'tkazishingizga sabab bo'lishi mumkin. 2 daqiqalik qoidaga ko'ra siz yangi odatni boshlaganingizda kirish qismi 2 daqiqadan ko'p vaqtingizni olishi mumkin emas. Jarayonning boshlanishini an'anaga aylantira olsangiz, buyuk ishlar qilish uchun katta e'tibor talab qilinuvchi holatga tezroq kirisha olasiz. Mukammallashtirishdan oldin talab darajasida shakllantiring. Mavjud bo'lmagan odatni mukammallashtira olmaysiz.